Toshkentda bunda o'z farzandlarining ko'z o'ngida bir ayol er Rossiyadaligini iddao qilgan ayol fohishalik qilayotgan joyda pastelda qo'lga tushdi. Hozir video davomida hammasini o'zingizlar ko'rib isbot bo'lasizlar. Aziz yurtdoshlar, yaxshi niyat tariqasida kelinglar. Bu dunyoda fohishalar kamaysin, bunday insonlar bunday iflos ishlar qilmasin deydiganlar bo'lsa, like bosib o'z ovozini berishligi mumkin. Aksincha, yo'q, biz bundan daromad qilamiz. Biz shundan oila baqamiz deydiganlar bo'lsa, mayli sizlar ham dislike bosib o'z ovozingizni berishlar mumkin. Eng asosiysi, aziz yurtdoshlar, bu videoda aynan o'sha ayol va shunga o'xshagan boshqa ayollar ham tomosha qilmoqda. Kelinglar, chiroyli dunyo qarashlaridan kelib chiqqan holda o'z fikringizni shu kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ajoyibmasizlar, qisqa kirish qilaman sizlar bilan. Men Muhammadjon Madiev va siz ayni onda Max Magic kanalida siz bilaman bu kanalda bir hafta dam olish qildim. Sog'inganlar bordir albatta. Agar bor bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirish mumkin. Aziz yurtdoshlar, bu kanal sizlarga xizmat qilishni eslataman va agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos, ziqnalaydi, posotlaydi, bichiq bir chekiga surgan holda kanalimizga obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Aytib o'tganimdek, bu kanal sizlar uchun ochilgan va sizlarniki hisoblanadi. Demak, videoga o'tadigan bo'lsak, bir qancha jurnalistlar bir ayolning uyiga kirib, uni fohishalik qilayotganini tasvirga olgan. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, men ayolga ozgina rahmim keldi. Ha, u fohishadur, ha, u yomon ish qilayotgandir, lekin u uni ishi, uni Allohim o'zi jazosini beradi. Buni qilib publikaga o'sha ommaga gap chiqish menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Bu albatta o'zimni fikrim, lekin albatta o'z fikringizni siz ham bayon qilishingiz mumkin bo'ladi. Hozir ko'p gapirmasdan, demak, videoni birgalikda tomosha qilaylik. Undan keyin sizlar ham fikringizni yozishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Avvalambor, bunday illatlar, bunday insonlar jamiyatimizda kamaysin. Chunki bunday insonlar ko'paygan sari qiyomat yaqinlashayotgani yo'q qol bilinib qoladi. Aziz yurtdoshlar, bilaman, nima bo'lganda ham insof bersin deb qolaman. Bunday holatlar butun dunyoda bor, faqatgina bizning yoki faqatgina biz o'zbeklarda emas. Hamma millatda, hamma dunyoda, hamma davlatda bor. Bu narsani har doim bilganmiz va aytishdan qo'rqmaymiz. Faqatgina o'sha ba'zi bir insonlar ochko'zlik, o'z nafsini deb shu yo'llarga kirmoqda xolos. Agar qandaydir fikr izohlar yozgan bo'lsangiz, albatta kommentariyani o'qib boramiz. Kattakon rahmat kimdaki maslahat bergan bo'lsa, sizlar bilan men Muhammadjon Madiev bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.